Shu kunlarda bir YouTube qiziqishim ancha so'ndi. Telegram kanalini ko'tarsam ham bo'larmikan? E, bu yerdan ovoz chiqyaptimi? Og'a, shaydamsiz? Eshikdan ham kirolmayapman. Ha, kel, nima deysan? Ha, sizda ishim bor edi. Ey, tog'a, nima qilyapsiz? Senga nima? Sizdan so'rayapman-da, tog'a, nima qilyapsiz? Bor, chiqib ket uyimdan, senga nima qizig'i bor? Ha, o'zingiz bilasiz. Shu qishloqda bir секретный joy bor deb eshitdim. Shuni qidiryapman, hech topolmayapman. Sheyladamikan? Sheyla yo'q, yo'q, bu yerda emas. O, tog'a, ketyapsiz. Shelarda bir секрет joy bor ekan, siz bilasizmi? Yo'q, men bilmayman. Hop, qayerga ketyapsiz, tog'a? O, to'xtang, to'xtang, bu yerda zombilar bor. Ha, bilaman. Ha, ketdik, kirmaymiz bu yerga. Ha, bo'ldi, ketdik. Shu desangiz, Shelarda bir секрет joy bor ekan, shuni qidiryapman men. Siz bilmaysizmi? Yo'q, men bilmayman, aynalardan so'rachi. O, брат, Sheyda секрет joy bor ekan, bilmaysizmi? Yo'q, men bilmayman. Shuncha katta qishloqda hech kim bilmas ekan. Og'a, to'xtang. Og'a, Sheyda bir секрет joy bor ekan, siz bilmaysizmi? Yo'q, men bilmayman, aynalardan so'ra, o'shalar biladi. Ha, bo'ldi, xo'p, Sheylardan so'rayman. Sheyda hech kim yo'qmi? Ha, yo'q, hech kim yo'q. O, o'g'lar, yaxshimisizlar? Sheylarda bir секрет joy bor ekan, sizlar bilmaysizlarmi? Yo'q, biz bilmaymiz, aynalardan so'ra. Ha, Sheyda bir секрет joy bor ekan. Ha, bilamiz biz. Ha, Sheyda bir o'ng tomon yursang topasan. Ha, bo'ldi, xo'p, rahmat. Sheyladam ekan. Sheyda, u belani ko'rdim, bu yerda yo'q edi. Ha, aniqroq mana shu yerda yo'q, bu yerga ham kirdim. Bu yerda ham yo'q. Bu yerda ham yo'q. Shelarda bo'lishi kerak. O'g'lar Sheyda. O, og'a, to'xtang, Sheydamda. Ha, Shelarda qara, Sheyda bo'lishi kerak. Bo'ldi, xo'p. E, mana topdim. Videolar qiziq bo'layotgan bo'lsa, hozir like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Qani bo'lmasa biz секрет joyga ketdik. Mana topdim men, Sheyda ekan. Voy, mana uni qaranglar. Bu qanaqa joy bu? Bu sandiqlarni qaranglar. Voy, shunaqa joy bor ekan, qaranglar. Bu sandiqning ichida nima bor ekan? Yo'q, hech nima yo'q ekan sandiqning ichida. Voy, mana uni qaranglar. Voy. Voy, narvoni qarang. Narvoni chiqib bo'lmas ekan. Yo'q, chiqib bo'lar ekan. Mana uni qaranglar. Voy. Bu kim qurgan ekan buni? Mana uni qaranglar. Voy, dod. Voy, ajabo. Всё, ketdik. Qani, voy, mana uni qaranglar. Voy, dod. Yamoq tashlabdi-yu bu yerda. Voy, eshik. Voy, mana sandiqlarni qaranglar. Kimnidir boylik shekilli bu. Hech nima yo'q-ku uni ichida. Unisida ham hech nima bo'lmasa ham ko'raman, bilmadim yana. Voy, bo'm-bo'sh. Hech nima yo'q ekan sandiqning ichida. Shuncha mehnat, shuncha qidiruv. Hech nima chiqmadi. Всё, ketdi bu yerda. Shuni bir uy qilsammikan? Yo'q, ey, nimalarni o'ynayapman, ketdim. Ketdim. Qayda ekan bu? Qanaqa chiqib ketaman? Ha, bo'ldi, men yo'lni topdim. Shuncha qidirdim. Kecham tushdi. Videorolik qiziq bo'lgan bo'lsa, hozir like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Sizlar bilan Obidjonov Craft bo'ldi. Всё, tamom, hammaga xayr.